Barchaga assalomu alaykum, Umarbek kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh o'rtoqlar, bugun sizlar bilan sehrgar minorasi bilan xayrlashib qolamiz hamda 100-qavatdagi bosslardan o'tib, u yerdan omadim kelsa almas kislyaniga olib chiqib ketamiz. Videoni qisqa tanaffusdan so'ng davom ettiramiz. Asosiysi sifat va ishonchli. Shunday emasmi? Raqobatchilar orasida eng arzon birinchi raqamli farm qilish do'koni. Bilasizmi kim? Albatta, bu Apollo Display. iOS'lar va Android'lar uchun arzon narxlarda dushalarni sotib olishingiz mumkin. Ishoning, bundan da arzonini topish juda qiyin. Konsolga ulash xizmati sizga kerakmi? Marhamat, MK11 jangchisi hamda 40 ta dushaga ega bo'lishingiz mumkin. O'yin ichidagi rasmiy dana to'plamlar sizni qiziqtirayotgan bo'lsa, bemalol Apollo Display'ga murojaat qilishingiz mumkin. Umarbek 505 promokodi orqali murojaat qilsangiz 500 ta dusha bonusiga olasiz. Kep qoling, olib qoling, arzon dushalardan bahramand bo'lib qoling. Xo'sh, o'rtoqlar, mana sehrgar minorasi bilan ham xayrlashib qolyapmiz. Ko'pchilikni etishi bo'yicha agar ushbu bosslarga qarshi tilla jamoa bilan o'tib ketsa, bizlarga almas kislyaniga tushar emish. Qani ko'raylikchi, bu lifehackni bitta qilib ko'ramiz. Balkim omadim kelsa rostdan ham biror bir tuzuqroq almas kislyaniga olib chiqib ketarman degan umiddaman. Xo'sh, o'rtoqlar, bu yerda men klassik jamoasini qo'yib, bu yerda Kanoni qo'ydim. Bu yerda asosiy jangchimiz albatta Kano. Ushbu Kanoga hech qanday block breaker taqqanim yo'q, chunki Kanoga block breaker kerak emas. Raqibimiz himoyaga turgan paytda Kano uraversa, albatta uni boshini gangilatib qo'yadi, ya'ni aglushenyaga tiqib qo'yadi. Talantlarimni sizlarga ko'rsataman. Mana bu yerda birinchi spes priyomni uronini kuchaytirdim. Albatta stoyka sokla ham kerak. Har xil negativ effektlarga qarama-qarshilik hamda birinchi spes priyomimizni tejalishi uchun Karov Nesha Mira talantini kuchaytirib qo'ydim. Qani birgalikda kuzatib boringlar-chi, klassik Kano o'zini qanchalik zo'r ko'rsatar ekan. Mana tushishimiz bilan urdik, aglushenya bor. Endi birinchi spes qalqonni ham buzib o'tdi. Endi sekin ikkita yig'amiz-yu, ana undan keyin birinchi spes priyomni tiqib tashlaymiz, boshini gangilatib. Shansun ham bu yerdan bizni jonimizni asta sekinlik bilan to'ldirib berib turadi. Agar mobodo jonimiz kamayib boraversa hamda raqib tarafda jonini sekin-sekin sug'urib oladi. Xo'sh, Kano o'zini ko'rsatib ketmi-ket, to'xtatmasdan birinchi spes priyomlarni tiqib tashi. Bosslarni esa boshini gangilatib tashi. Hozircha Kano yaxshi ketyapti, yomon emas. Renni uje yarim jonini olib qo'ymadi. Injustice Raiden botga tushib bizga halal berdi. Voy, xo'sh, qalqonni buzib o'tdik. Birinchi spes priyomni qanday qo'yiluvchi, qancha jon olar ekan? Boshini gangilat Kano joyda. Yaxshi ketyapmiz. Lekin o'rtoqlar, adashmasam bu jamoa bilan bitta urinishda o'tib keta olmasam kerak. O, Varanovay kurtka ham ishlab qoldi. Blokka tur ko'proq va ikkinchi spes priyomni qo'lladi. La'nati. Xo'sh, qani birgalikda kuzatib boringlar-chi, bu yerda Ren yana o'g'on qildi-ku, lekin uni boshini gangilatib qo'ydik birinchi spes priyom. Chamasi shu atrofi 100 ming atrofida jonini olib boryapmiz. MK11 Renni balkim ushbu birinchi urinishni o'zida Renni olib chiqib ketamiz. Qani qani o'zingni ko'rsatchi, azgincha joni qopdi o'zi. Yana bitta bir yovaranoy kurtka ishlab qoldi. Voy, botta klassik Renni tushib hamma rejamizdan dabdala qildi. Smokni tushamiz, oyog'ini bog'lab qo'yilish, shu hech qayerga qochib ketma olmasin. Bo'lmasa har jangga kirishgan paytda bizni chamasi 40%midek 30% jonimizni ilib ketaveradi. Bu bizga umuman Navigidni o'rtoqlar, birinchi spes priyomni tiqamiz, boshini gangillat Kano juda ham yaxshi. O'rtoqlar, Kanoni passivkasida yozilgandek, agar raqib taraf esimdan chiqib qoldi shu tarafi boru bu to'g'risida keyinroq ma'lumot beraman. Hozircha bor diqqatimizni jangga qaratiluvchi Kano umuman bularni ayayotgani yo'q. Birinchi spes priyomiga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Uramiz. Voho, bu yerda klassik Raidenni hammasini ancha-muncha qochirib qo'ymiz. Demak, birinchi bo'lib
Şu Raiden öldürmen degendim, Injustice 3'ü dabdasını çıkardı. Eh, demek ikinci urunuşta uşbu bosslardan ötüp ketar ekanmiz. Keleli fatal bo'uni bitti ko'raylik o'shan sunda. Har kuni ham bunaqa fatal bo'larni ko'rib bo'lmaymiz. Imkoniyatdan foydalanib qolaylik. O'zi 1 soniya, 2 soniyacha vaqtimiz qolgan edi. Xo'sh, 137 ming atrofida jonini ilib ketibdi. Xo'sh, o'rtoqlar, sizlar ushbu sehrgar minorasining 100-chi qavatdan o'tib ketishga ulgurdinglarmi? O'tgan bo'lsangiz, sizlarga qanaqa almaz jangsiz sizlarga tushdi, shu to'g'risida ham kommentariyga yozib o'tinglar. Bu bizga juda ham qiziq. O'rtoqlar, Abdurahmon aka o'zbekcha yo'nalishda MK Mobile'dan YouTube'da kanal ochganlar. Kanallarni esa kommentariyaga yozib ketaman. Albatta obuna bo'linglar. Sizlarga ancha muncha foydasi tegadigan kontentli qo'yib boradilar. Hattoki what injustice tushib qol, как раз o'zi mana shu injustice kerak edi. Joning azgina ekan, bratishka, sani ham joningni jamoadoshlaring singari kamaytirib qo'yilu degandim, lekin varanovi kurtka tushib qoldi. Nimagadir bu Raiden blokka himoyaga turmayapti-da, unaqa himoyasini ham yorib o'tish qiyin bo'yapti. Ur qo'yib yuborish kerak emas-da. Balki smokeni tushirib bu eshakni oyog'ini bog'lab qo'ysammikina? Yo'q, mayli, jangimiz ham davom ettiraveruvchi. Balki Agushenni ushlab turishga kuchimiz yetsa kerak. Yaxshi ketyapmiz. 350 ming jon atrofida qoldi. Yana bitta spes priyomni tiqamiz. Bir tarafdan qalqonni ham bizib o'tib ketyapmiz. Bu juda ham zo'r. Raqib tarafda qalqoni buzilib ketsa, o'rtoqli unga ancha-muncha qaqshatga zarbalar kiritsa bo'ladi. Mana Raindan klassik Raindan sanga ikkinchi spes priyom sog' oyog'ingni bog'lab qo'yamiz degandim. Yo'q, bu yerda nimagadir ham bog'lanmadi, chunki bu Shanson klassik Rainga aylanib olganda, demak, privyazka oyog'ini bog'lab qo'yish effekti bunda ishlamas ekan. Bu Raidenda bilan xayrlashdik. I Rain shoshma. Bir uramiz, bekor qildingda, mana bir bitta ilvoginda bratishka, shun bilan ushbu bosslar bilan jangimizni yakuniga yetkazamiz va birgalikda kuzatib boringlarchi, qanaqa almaz jangsi tushar ekan. O'zi rostdan ham sizlarga tusharmi ekan? Xo'sh, qani kuzatib boramiz, menga bir tuzuqroq degandek almas tushsa undan ham zo'r bo'larmidi? Qani Krugetini Kunglao zo'r tushdi, lekin o'ta noyob kartalardan bittasi bo'lib qolgan hozirgi davrda. 4-chi liniyani kuchaytiramiz, keyin kripto do'koniga kirib, u yerdan qora ajdar kabalni 5-chi liniyani kuchaytirib olib chiqib ketamiz o'rtoqlar. Xo'sh, unda sekingina kriptoga o'tib, kabalyeroni olib chiqib ketinglarchi. Xo'sh, hozir o'tib olamiz. Mana kripto do'konga ham o'tdik. Qora ajdar kabalni 5-chi liniyaga kuchaytirib qolamiz. Eh, kabal, qachonsan menda? Bu nima qot? Qachonsan menda X bo'lar ekansan, ha? Xo'sh, o'rtoqlar, o'yinimizga har safargidek payshanba kuni keladigan to'plamlardan juda ham bir zo'r to'plam keldi. Bu to'plam almaz jangchilarga juda ham boy bo'lib, shu paytgacha ushbu to'plamni ochib kelgan bo'lsam, umuman uyaltirmagan, balkim ushbu 20 ta to'plamdan hech bo'lmaganda 2 ta yoki 3 ta almaz jangsini sizlarga olib chiqib ketarmikanman? Qani birgalikda kuzatib boringlarchi. Eh, afsuski 20 ta dona ekanda. 30 tacha qo'ymaysanmi? 50 ta qo'ymaysanmi? 5-ta qilib ochamiz. Qani birgalikda kuzatib boringlarchi o'rtoqlar. Birinchi to'plamdan menga kimlar tushar ekan? O, sovuq urush skorpion juda ham zo'r tushdi-da. 7-chi liniyaga toybola kuchaydi. Xo'sh, keyingi to'plamda kim tushar ekan? Aytganimdek, o'rtoqlar, ushbu to'plam almaz jangchilarga juda ham boy bo'lishi kerak. Chunki har safar ushbu to'plamni ochaman, kamida 4 tacha almaz jangsini sizlarga olib chiqib ketar edim. Xo'sh, keyingisi kim ekan bu yerda? Raiden MK11 sotilib ketdi. Xo'sh, keyingi oxirgi to'plamdan kim tushar ekan? Shinok.
Bu bratishkani bor-ku, o'zimiz pensiyaga chiqarib yubormasak bu shotni sang'ib yuraveradi. Shu shinokni ham almaz klassidagi bir jangchi qo'yishmadi o'yinga. Juda ham yaxshi bo'lar edi. Lekin bu shinoklar ham juda agressivni o'ynasa bo'ladi. Hech u sizlarga o'ynab ko'rsatib bermagan ekanman. Nasib qilsa o'ynab o krugatini kunglav 5-sinflarni ko'tarib qoldi bu ham. Albatta ushbu shinoklarda ham bosslardan birgalikda o'tib ko'ramiz o'rtoqlar, lekin juda ham kulgili bo'lsa kerak. Quvanchi krugatini 6-sinflarni kuchaydi. Biz уже adashmasam 3-ta almaz jangsi olib chiqib ketdimiz sizlarga. Yomon emas, yomon emas. Hali oldinda shuncha to'plamimiz bor. O shinok, shinok. Yana bitta shinok beringlar, mayli endi skitka qilib bersa bo'lsa ham. Etdim qo'y. Shinok sorsa shinok beradi bular. Yana bitta qo'shib beringlar mayli. Yo, bu yerda esa raiddan tushdi. Yomon emas o'rtoqlar. Xo'sh, qani 10 ta to'plamimiz qoldi. Qani kuzatib boringlar-chi, balkim 5 ta 5 ta qilib ochib borganimda har bitta 5 talikda bitta almas tushib qolish ham mumkin. Ushbu to'plamni o'rtoqlar ochdinglarmi? Ochgan bo'lsangiz sizlarga qanaqa drop bo'ldi? Shu to'g'risida ham kommentariy yozib o'tinglar. Bu bizlar uchun juda ham qiziq. Xo'sh, menga bu yerda almaz jangsi tushadimi yo'qmi? Scorpion Inferno 30 dushaga sotilib ketdi. 150 dushali to'plamdan tushadi asosan. Xo'sh, kengisi Kenshi. Kengisi bizga faqat Slianiyaga. Eh, prodaja ketdi. Scorpion chayonbachcha. Xo'sh, bu raidim bu aniq. Chayong'icha keyingi to'plamimizni ochiluvchi yana Scorpion Inferno. Xo'sh, 5 ta to'plamimiz qoldi. 5 ta to'plam ichidan hech bo'lmaganda bitta dona almas kislaniga olib chiqib ketsam ham ushbu to'plamni ochdim, 9 mingta dusha ketdi va men bu yerda hech qanday zarar ko'rganim yo'q. Xo'sh, qani kuzatib boringlar-chi o'rtoqlar. Xo'sh, 5 ta to'plam ichidan kimsan chiq buyoqqa, bu raiddan aniq. Tez o'tkazib yuboramiz. Xo'sh, kengisi. Kenshi. Bu ham sotilib ketdi. 3 ta to'plamimiz qopdi. Qani ochib boringlar-chi, balkim o krugatini lukan bu ham sotilib ketdi-ku. Kingiz ham almaz bo'larmikan? Ha, almaz bo'ldi-ku, faqat bu kabalagan bu ham sotilib ketdi. Oxirgi to'plamizda esa kim ekan? Jax Briggs Krugatini 7-sinflarniga kuchaydi. Oho, Krugatini jamoasi ham asta-sekinlik bilan kuchayib boryapti. Xo'sh, o'rtoqlar, videomizni shu yerda o'z nihoyasiga yetkazamiz. E'tibor uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarimizda uchrashguncha omon bo'linglar.